assalomu alaykum psixiatr zebi ahmedovaman bizga murojaat qilayotgan kasallarning ichida oxirgi paytda operatsiya qilinishi kerak davolanishi kerak davolanmasa judayam sog'ligiga katta putur yetadigan kasallar murojaat qilishni boshladi bu kasallik farmakofobiya deb atalib farmakofobiya xuddi boshqa fobiyalar qatori og'ir fobiya turiga kiradi farmakofobiyani darajalari bor bu birinchi daraja yengil uh, ko'rinishida o'sha dorini ichib ko'radi og'izdan tuplab tashlaydi ukol qilgan paytda ukol qilish darajasiga olib boradi ukolni shu kapelnицаni yulib tashlaydi o'rtaroq og'ir holatlarda esa o'sha dorini ichdim deb aldaydi kapelnitsani olaman deb o'zini ishontiradi doktorxonaga boradi chiqib ketadi va og'ir ko'rinishlarida e, miyasiga dori haqida fikr kelishi bilan nafasi bo'g'iladi miyasiga fikr kelishi bilan yuragi urib ketadi miyasiga fikr kelishi bilan e, boshi aylanib hushdan ketib yigqiladiganday bo'lib oyoqlari sudurgi bo'lib o'tirib qolib e, boshini ushlab ko'ngli aynib g'alati bo'lib ketib yomon holatga tushib ketadi farmakofobiya har bitta odamda bo'lavermaydi kimlarda bo'ladi boshidan allergik reaksiyalar o'tkazgan odamlarda bo'ladi boshidan o'sha doriga bog'liq qo'rquvlarni o'tkazgan odamlarda bo'ladi men ukol olgan edim ukol olganimdan keyin shunaqa bo'ldiki ukol reaksiya berib yubordi o'sha payti o'lib qolaman deb o'yladim mani davleniyam ko'tarilib ketdi yoki mani davleniyam tushib ketdi doktorlar yugurib qolishdi qaranglar qaranglar yuguringlar qochinglar degan baqir chaqirlar bo'ldi qarindoshlarimizga telefon qilishdi va men o'lmay qoldim shundan keyin man dori desa g'alati bo'lib yiqilib qolib hushdan ketib qoladigan darajada yomon bo'lyapman ammo menda bir qandaydir kasallik bor yoki menda qandaydir holat bor yoki qo'limni sindirib oldim operatsiya qilinishi kerak yoki ko'zimni operatsiya qilish kerak mayni dori ololmayapman nima qilaman degan murojaatlar ko'payib ketadi eng og'iri shundaki o'zi doridan qo'rqqan inson farzandlariga ham r doridan bir narsa bo'lib qolishdan qo'rqadi va farzandlariga kerak o'sha shifoxonaga kerak borishi borish kerak bo'lganda farzandlarini ham shifoxonaga olib bormaydigan doktorlardan yoki dorilardan qo'rqadigan qilib tarbiyalaydigan bo'lishadi bular bunday insonlar o'sha uh, hamshirani oldida turib -ha uni ukol tortayotganligini shpritsni ichida havo borligini yo'qligini bir necha martadan ko'rib bir necha martadan o'sha dorini <inhale> <sharp inhale> ta'sir muddati o'tib ketmadimi yo'qmi uni tekshirishadi ba'zan ta'sir muddati o'tib ketgani yo'q lekin man ampulani tashlab yubordim deganda isterikaga tushib nimaga ampulani tashlab yubording uni срок o'tgan bo'lishi mumkin edi man ko'rishim kerak edi deydigan holatlarga ham tushishadi farmakoga uchragan insonlarni hayotida yengillik bilan tuzaladigan kasallik endi xronik surunkali formaga o'tishi mumkin ayniqsa kuyib qolishlar bolaligida qandaydir bir travma olib oyog'i sinib yoki ko'ziga biron narsa tushib o'sha paytdagi manipulyatsiyalar og'rliqli bo'lgan paytda yoki shifokorlar o'sha manipulyatsiyalar qilayotgan paytda qo'rqitilgan paytlarda ham keyinchalik farmakofobiya yuzaga keladi agar sizda farmakofobiya bor bo'lsa bu ham obsessiv kompulsiv buzilishni bir ko'rinishi ya'ni miyada o'sha e, bitta e, yomon fikrga rituallar paydo bo'lishi qo'rquvlar paydo bo'lishi men uni qila olmayman bo'lib qolsachi bo'lib qolsachi degan xavotirlar paydo bo'lishi undan keyin haligi m n biz seni baribir doktirga olib boramiz baribir doktirda yotqizamiz degan paytlarda o'sha depressiyalar paydo bo'lishi bilan rivojlanadigan kasallik hisoblanadi og'ir holat chunki tuzalib tuzalolmaydi kasal bo'lib bir shu chiqib keta olmaydi hattoki paniskiy atakalar depressiyalarda de ham bu insonni hayotida doridan qo'rqish voqeasi bo'lganligi uchun endi antidepressantlarni ham antidepresantlarni hamneyrohaicholmay qolgan holati bo'ladi sizda mana shunday holat bormi sizni qarindoshingizda shunaqa holat bormi va shu holat yuzasidan davolanmasdan kasallik og'irlashib chuqurlashib ketayotgan holatlar bormi bizga murojaat qiling psixiatr zebis ahmedovaman to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga telegramdan yozing e? bizni quyidagi barcha platformalarimizda youtube instagram telegram hamda Э, facebook platformalarida bizga murojaat qilishingiz mumkin ayniqsa doktornuqta uz saytidan mana shu kasallik bo'yicha barcha ma'lumotlarni psixoterapiya usullarini ham so'rab bilishingiz mumkin nima bilan davolaysizlar dorilar bilanmi yo'q so'z bilanmi yo'q metod bilan va ishimizga javob beramiz